Bo'lyapti. Tushunyapsanmi? Bu hammani qutqarib qoladi. Hoziroq matohingni ko'zimdan yo'qot. Menga velosipedingiz kerak. Shunda elektr ishlab chiqaramiz. Elektr yordamida esa suv chiqaramiz. Ovozingni o'chir. Hozir meni tushunmayapsiz, lekin eplashimga ko'zim yetyapti. Qani bu yoqqa kelchi. Dada! Dada! Bugundan boshlab men bilan Dada! erta tongda turasan. To'g'ri dalaga kelib, menga yordamlashasan. Nima deysan? Bizga velosipedingiz kerak. Nima balo? Mushtlashamizmi? Yo'q, janob Travel. Shunchaki Uilyamga velosipedni bering. Qani yo'qollaringchi? Erkak bo'lib qoldingmi hali? Men dadangman. Dadangman, eshityapsanmi? Judolikka yana qancha dosh berishim mumkin? Meni aybdor qilyapsanmi? Shuncha jon kuydirganimiz behuda ketdi. Bu orzu emas, dada. Suv chiqaraman de. Shamol yordamida. Agar yordam bersangiz, hammasi amalga oshadi. Xo'p. Qoyil!